Hello Neger, bugun sizlar bilan birinchi videomizni olamiz. Qani ketdik! Minecraft bu to'rtburchak shakldan bo'lgan ненормальный lar o'yini. Nima unda deyapsiz desanglar, hamma Minecraft o'yinchilarini YouTube videosida. Hamma keldi. Эй, короче, кажется, если что, Я играл на гитаре, она пела. U yoqda emasman. Voy. Minecraft o'zi nima? Degan ekan Alisher Navoiy. Stop, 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 stop. Like bilan obunani bos. Minecraft, Minecraft, yana Minecraft. Dunyoda milliontadan oshiq o'yin bor, lekin nega Minecraft? Bu savolga javob topish uchun keyingi videoni kutinglar. Negerlar.